Shu yilning 9 oyi yakunlariga ko'ra birjada 75 mingdan ortiq yangi mijozlar ro'yxatdan o'tdi. Bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 2 barobar ko'p. Natijada birjaning barcha savdo platformalarida faoliyat yuritayotgan mijozlar 200 ming nafardan oshdi. Bu haqda Respublika tovar-xomashyo birjasi mas'ullari ma'lumot berdi. Matbuot anjumani birja savdolari va elektron tijorat sohalarida amalga oshirilayotgan islohotlar natijalariga bag'ishlandi. 2022 yilda Respublika tovar-xomashyo birjasi O'zbekistonning xorijdagi elchixonalari bilan birgalikda chet davlatlarda yangi savdo maydonchalarini ochishga erishdi. Xususan Polsha, Turkiya va Ozarbayjon kabi mamlakatlarda ham birja savdo maydonchalari o'z faoliyatini boshladi. Qozog'iston Respublikasida esa ilk bor birja vakolatxonasi ochildi. Joriy yilda xorijiy mamlakatlarda 8ta yangi xorijiy savdo maydonchalari ham o'z faoliyatini boshlashdi. Bularning barchasi mana shu sotuvchi korxonalar o'rtasida raqobatning shakllanishi hamda rivojlanishiga o'z hissasini qo'shmoqda va albatta tovar bozorlarida taklif darajasi o'sib kelmoqda. Bu o'z navbatida mana shu tovarlar uchun narxlarning barqarorlashuviga olib kelmoqda. Xususan joriy yilda biz mana shunday barqaror holatlarni birjaning sement, suyultirilgan gaz, mis, shakar, bug'doy hamda un bozorlarida kuzatdik va ushbu bozorlarda narxlarning keskin tebranishi kuzatilmadi va narxlarning ayrim holatlarda pasayish holatlari ham kuzatilgan. 9 oy ichida davlat xaridlari bo'yicha birjaning elektron savdo tizimi Xarid UZEX UZ'da tuzilgan bitimlar hajmi 24.3 trillion so'mni tashkil qildi. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davriga nisbatan 3.7 baravar oshgan. Shuningdek, E-logistika UZEX UZ imkoniyatlari va erishilgan natijalari haqida ham ma'lumot berildi. Mazkur savdo portalida tayyor buyurtmalar bazasi mavjud. Tashish xizmatlari to'lovi 100% kafolatlanadi. Barcha yuk tashuvchilar teng huquqqa ega bo'lib, ularning bo'sh qaytish ehtimoli kam. Shuningdek, haydovchilar maxsus mobil ilovadan foydalanishlari mumkin. Yanvar sentyabr oyidagi ko'rsatkichlarga to'xtalib o'tiradigan bo'lsak, ushbu portal orqali 5000tadan ortiq bitimlar amalga oshirilgan bo'lib, ushbu bitimlarning jami summasi 8.4 milliard so'mga to'g'ri kelmoqda. Ushbu portalda auksion mexanizmi joriy qilinganligi sababli xaridorlarning 791 million so'm mablag'lari iqtisod qilinishga erishildi. Hozirgi kunda portal orqali 3000dan ziyod yuk tashuvchilar ro'yxatdan o'tgan bo'lib, ular tomonidan 4700ta yuk mashinalari haqida ma'lumot portalga kiritilgan. Matbuot anjumanida rejalarga ham to'xtalib o'tildi. Unga ko'ra, tez orada yangi elektron birja savdolari va kliring tizimlari ishga tushiriladi. Shu bilan birga davlat xaridlari va avtoraqam savdo tizimlarida yangi xizmatlarni joriy etish kutilmoqda.